Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Telekanallarimizda Istanbullik kelin teleseriali namoyish etilishi rejalashtirilgan edi. Ushbu video lavhamiz orqali ushbu serialda bosh rolni ijro etgan aktrisa Asli Enver, ya'ni Surayyo haqida ma'lumotlar berib o'tamiz. Demak, tinglang. 1984-yil 10-mayda Londonda tavallud topgan turk aktrisasi Asli Enver 12 yoshida ota-onasi bilan Turkiyaga qaytadi. Hayotidagi o'zgarishlar sabab sarosimaga tushib qolgan qizini onasi Mujdat Gezen san'at markaziga yo'naltiradi. Asli Enver san'atga shunday qadam qo'yadi. Keyinchalik Pera go'zal san'atlar litseyi va Xalich universitetining teatr bo'limini tamomlaydi. Ilk bor 2002-yilda qisqa metrajli oyna filmida suratga tushadi. Seriallarda suratga tushishni 2003-yilda Hayat belgisi nomli serialda 2-darajali roldan boshlaydi. Ilk bosh rolini 2007-yilda Kavak yillari serialida qo'lga kiritadi. Uning eng omadli roli Istanbullik kelin serialidagi Surayya rolidir. Aktrisalikdan tashqari asli qo'shiq ham kuylaydi. Istanbullik kelin serialida ham bir qator qo'shiqlarni aktrisaning o'zi kuylagan. Shaxsiy hayotiga to'xtaladigan bo'lsak, aktrisa 2012-yilda aktyor Birkan Sokullu bilan turmush quradi. Lekin oradan 3 yil o'tib juftlik ajrashadi. Asli 2016-yilda Marat Boz ismli xonanda va aktyor bilan uchrashishni boshlaydi. Kanalimizni kuzatishda davom eting. Dasturlarimiz sizga ma'qul kelayotgan bo'lsa, like bosishni unutmang. Sizning fikringiz biz uchun qadrlidir. Bizga bo'lgan e'tiboringiz uchun rahmat.